Tong o'tganda derazadan nur kirar sekin. Uyimizda bir ayol bor, yuragi poklik. Nomini aytganimda gul ochlar bog'da. Lola opam bu dunyoda eng aziz inson. Uchta o'g'lon, uchta sher uning qanoti ostida. Har birining ko'zlarida ona mehrini ko'rasiz. Qiyin bo'lsa ham hayot u hech qachon nola qilmas. Kulib turib dardlarni yengar, siz buni bilasiz. Oq ko'ngilli sof dildir, yolg'onni yoqtirmaydi. Kimki kelgan eshigiga mehmon deb kutar doim. Mehribonligi dengizdek cheksiz u tubsizdir. Yuragida g'ina-yu kin aslo topilmaydi. Ey Lola opam, siz bizning faxrimizsiz. Uch o'g'ilning onasi, bizning suyanchimizsiz. Dunyoda ko'p gaplar bor, lekin siz sokinligingiz, oq ko'nglingiz bilan yutasiz hamma istajingiz. Siz shunchaki ona emassiz, siz bizning ilhomimiz. Mehringizdan bahramand bo'lib o'sdi avlodingiz. Lola ismingizdek nafis, go'zal va betakror. Siz bor ekansiz uyingizda abadiy bahor. Eslaysizmi bolaligim, siz edingiz panohim. Karimjon deb chaqirardingiz, bo'lardim xursand. Endi katta bo'ldik biz, lekin siz baribir biz uchun eng yaqin inson, eng aziz, eng mehribon. Uchog'ingiz erkak bo'lib himoya qiladi sizni, lekin ular ham biladiki sizning kuchingiz sabr. Sabr bilan, meh bilan oq yo'lda yuribsiz. Hech qachon egilmadingiz, bo'lmadingiz mag'rur. Ba'zan charchab qolasiz, lekin sir bermaysiz. Ko'zlaringiz kulib turar, dardingizni ko'rmaysiz. Biz bilsak ham siz kuchlisiz, chunki yuragingiz katta. Lola opam, siz haqiqatan ham benazir zotsiz. Shanson kuylayman sizga oddiygina qalbimdan. Rahmat sizga opajon, har bir kun, har bir dam. Uchog'ilning onasi, mening tug'ishgan opam. Siz bilan faxrlanaman, siz mening iftixorim. Lola oq ko'ngil, mehribon opajon.